Yine öyle söyleme ya. Ama oğlum içtim böyle. Numara desa YouTube'ga chiqarib olaman da, kanal bor. Ardor bo'lsa sotib olasiz, chiqib qolsin. So'rab qolyapti direktor, o'zim bilan qurib. Xo'psiz. Aka, tez bo'lmasa tomosha qilib olaman. Endi kami bor. Samidjon, qay ketyapsan? 105 ming dona. Numarda ayting aka. Numarda? Bormi nomer? 15 ming. Siz yutqa chiqaryapman-da? 90 lik. 628. 628. 5576. 5576. Ko'pchilik so'rayapti-da kunlari ham reka bo'lsin, meni qiziqish ko'p. Tashakkur bo'ldi. Odam ko'payib qoldi. Nomerini ham narxini bilib ayting deyapti ko'pchilik. Sizga nech bo'lak, a? Mashinalarda narxini aytsangiz. Bu ham bo'ldi. Onasi, mana balasi. Ona bola bularning. Otasi. Neç bilen narxlari chinnilar chin chinnida endi ular chinnida deydi qizil royandirmida qizil royand tojikchasi royand de forschasi ya qizil royand deydi royand ha tojik tilida royand deng mana chuka mana nasa mana chuka mana chuka Номер десеңиз ташлаб қоямиз деган ҳам ардор бўлса сўраяпти ага. Сотиб олаверасиз. 90 лик. 90 лик. 567 567 03 03 12 12. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Menda ham bunaqa sariqlarim ham bor. Chiqqanim bu balada. Uyda bor. Uyda ham bor aka. Menda hammasi ochiqda, valer emas. Tashqa qoldi yura. Tashqarida o'zini xonada uchirgan. Qapasi ichida men saqlanmayman. Qo'rqon bas. Mana video kamera nimalari ham bo'ldi. Hammasi menda uka. Qizim aka uchibman aka. Qizim bilan. Nish bilan aka? 100 dollar. 100 dollar. Allah xolos o'zim ham endi katta qozim olaman. Bilamiz.
Bir uçuyor dekenler, ular var mı? Endi bularni to'g'risini men o'zini xoliyga qo'yib, ballarini olib, balasini olib turib, balasini haydasa bo'ladi. To'g'risini sotganman, nechtasiga. Qadarga ham qilib beraveradi. Shunday. Lavrinchi, mana u ham o'yinchi. O'yinchi. Shunday bindar, a? Aysha, men masalan videosi ham bor, uni o'ynaganlar. Yuradi u chaqqa. Ikkita dedingiz-a? Endi anonga jut tushib olyapti, nasa tushib. Kul qilib qo'yib beradi.
Ya geldi mi çokarak ya? Nasıl çokarak ya bile? Hoşuna geçti. Çokar. Gitti dediniz. Sen çokar. Çokarak ya. Bu içi madiyken.